Vaziyat bo'ldiki, begona odam emas, o'zimizni yaqin inson koronavirus bilan shubhalanib, больницаga yotqizildi. Больницаga yotqizilib, test olingan. Test olingandan ozgina vaqt o'tyapti-da, koronavirus emas deyishdi. Ya'ni 2 kun vaqt o'tyapti-da, koronavirus ekan deb, olib kirib 35-больницаga yotqizishdi. Mana bugun уже больницаdan chiqdilar. Shu joyida uyligiga bironta odam borib, uni tekshirmagan oilasini. Oilasida koronavirus bormi, boshqa bormi? Ya'ni test olinmaganda, lekin Bektemir tumanining ichki ishlar xodimi chiqib telefonda kelinimga aytibdi. Sizni uyingizdagilarning hammasi tekshirildi. Hech kimda koronavirus yo'q ekan, hammasi yaxshi, xavotirlanmang. Holbuki uyga hech kim bormagan. Test olmagan. Keyin men aytdim, men telefon qildim ichki ishlar xodimiga. Aka, mana shunaqa narsa. Nega u bormagan odamlarni bordi, tekshirmagan odamlarni tekshirdi deyapsiz? Bu noto'g'ri-ku. Ularni agar tekshirmasa, orasida mayli balki misol koronavirusning ham har xil toifasi bor. Kimlardadir misol o'sha ko'rinadi, bilinadi, kimlardadir bilinmay o'tib ketadi. Baribir u tashuvchi hisoblanib qoladi-yu. Test olmagandan keyin uni testni oldik deb hujjat tayyorlab qog'oz berishganlar bularga telefon qilib shunaqa deyishyapti. Qay darajada to'g'ri bu narsa? Olinmagan testni oldi deb informatsiya berib, mana shunaqa bu narsaga bee'tiborlik, layoqatsizlik bilan qarash. Savolingiz uchun rahmat. To'g'ri aytasiz. Bee'tiborlik, loqaydlik harakatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin men tibbiyotda mana 30 yildan oshiq xizmat qilgan mutaxassis sifatida shuni aytamanki, siz menga agar hozirgi aytgan holatni aniq adresini bersangiz, xizmat tekshiruvi o'tkazgandan keyingina men xulosa qilishim mumkin. Kim xato qilgan, kim bu borada xato qilmagan. Tibbiyotni oddiy maishiy suhbatlardan farqi o'sha bo'lish kerak. Lekin men bizning tibbiyot xodimlari juda ham namunali bo'lib ishlashyapti. Bu jarayonda biz hammamiz zo'r harakatlar qildik degan fikrdan juda yiroqman. Yo'q, sizlarni boringlarga shukr. Hozirgi kunda nafaqat bu bizni davlatda, balki butun dunyoda hozir mana shu tibbiyot xodimlari odamlarni sog'ayishi uchun juda katta harakat qilyapti. Lekin har bir tizimda qanaqadir o'sha odamlar borki, o'zini ishiga, o'zini anaqasiga mana shunaqa layoqatsizlik bilan qarashadi. O'sha narsani aytolman. Qay darajada bu to'g'ri? Nima sababdan mana shu orada informatsiya? Menga agar aniq adresini bersangiz, buni har bir holati ko'riladi, qayerda loyiqatlik qilingan. Menga bu ko'rsatuvdan keyin barcha manzillarini, ism-shariflarini bersangiz, albatta ko'rib, siz bilan bu borada kim to'g'ri harakat qilgan, o'sha masalaga nima deysiz? Mana shu narsaga o'zingiz ozgina shu sog'liqni saqlash tizimidagi xodimlarga mana shunaqa ishlar qilib turishibdi, bo'lyapti bu narsa. O'shalarga nima deysiz? Nima deya olasiz shunaqa insonlarga? Bilasizmi, tibbiyotda malaka ham, tibbiyotda amaliy bilimlar ham, hatto ilm ham xatolar, kamchiliklar va nuqsonlarni o'rgangandangina paydo bo'ladi. Biz bu holatlarni hammasini o'rganishimiz kerak. Buning uchun biz o'sha qilingan xatolarni aniq bilishimiz kerak. Ularni manzilini, muddatini, shaxslarini bilgan holda biz men nima demoqchiman? Xudo xolasa, biz bu jarayonlardan chiqib ketsak, biz har bir kamchiligimizni, qayerda biz noto'g'ri harakat qildik, qayerda biz to'g'ri harakat qildik, hammasi tahlil qilinadi. Va bu keyingi biz endi bu viruslar bilan, men bu gapni juda ham ko'p qaytardim, biz bu virus bilan birga yashashga o'rganishimiz kerak. Bu virus endi bizning hayotimizga kirib keldi. Qaysi holatdan, nimadan keyin kirib kelganini u keyingi masala, lekin biz uni boshqa bizning hayotimizga salbiy ta'sir ko'rsatmasligi uchun. Chunki har bir insonning organizmida saprofitlar bor, mikroblar biz bilan kelishib yashaydi. U parazitga aylanishi uchun yoki bo'lmasa u bizga zarar yetkazish uchun bizning organizmimizda himoya imkoniyatlari pastga tushishi kerak. Shunda virus o'zini namoyon qila oladi. Shuning uchun biz mana shu pandemiya sharoitida ba'zi bir mamlakatlarda 70, 80, 90% gacha aholi tashuvchi hisoblanadi. U da hech qanaqa klinika namoyon etilmayapti. Lekin o'z immuniteti past bo'lgan, keyin o'zida yo'ldosh kasalliklar ko'p bo'lgan. Bu qandli diabet, yurak xastaligi, bu barcha og'ir yo'ldosh kasalliklarni bo'lishi bu virusni o'sha bemorni, o'sha fuqaroni holatini yomonlashiga va ming afsus letal holatga olib kelishga ham sabab bo'ladi. Bitta kichkina savolim bor yana, uzr. Qarang, hozirgi kunda mana qayoqqa qarama, kimdir u bor narsada tomog'i og'riyapti. Odamlar o'zidan shubha qiladigan bo'lib qolgan, tomoq og'rig'i, yo'tal, mana shunaqada, ya'ni odamlarda juda katta hozirgi kunda shubha uyg'onib qolgan.
mana shu borada sog'liqni saqlash tizimi odamlarga qanaqadir bir yo'riqnoma qilib, mayli u odam koronavirus bo'lsin yoki bo'lmasin, gap unda emas, avvalambor hamma sog' bo'lsin, o'shalarga qanaqadir yo'riqnoma qilib, shunaqa o'zingizni yomon his qilayotgan paytda, hozir test markazlari to'lib yotibdi. Odamlar borib kutishiga ham, boshqasiga ham sabr chidamaydi. Ozgina istimas chiqsa yo shamollasa, odam ko'chaga chiqishga ham qo'rqadi. Bir xil umuman o'zidan qo'rqib, umuman hech qayerga chiqmay qoladi. O'shanaqa odamlarga mana shu ijtimoiy tarmoq orqali, televideniya orqali qanaqadir yo'riqnomalar ko'rsatib, sanda mana shunaqa holat bo'lsa, mana bunaqa dorilarni ich, mana shunaqa qil degan narsani ozgina bersa to'g'ri bo'lmasmikan? Har holda endi ikkinchisi ikkaloviga birato'la sanab ko'ramiz. Dori-darmon masalasi. Aptekalar dori-darmonlar qimmatlashyapti. Karantin kuchayadi, odamlarda shamollash boshqa hozir ko'payib ketgan-ku. Yo sovuq, marojniy, suv, dori-darmonning narxi 15 minglik dori 45 minggacha ko'tarilib ketyapti. Bunga sabab nima deysiz? Birinchi savolingizga javob bu borada ijtimoiy tarmoqlarda boyaga aytganimdek oddiy fuqarolarni o'zini tanishidan eshitgan retseptlarni chiqib ketishiga bu bizning qilayotgan xatti-harakatlarimizdagi biroz suskashlikka ham sabab bo'ldi. Mana bugungi kunda men ataylab olib keldim. Olimlarimiz mana bunday qo'llama bolalarda COVID-19 koronavirus infeksiyasi COVID bilan kasallangan homiladorlarni olib borish bo'yicha vaqtinchalik klinik qo'llanmalar bu mutaxassislarga mana временное клиническое руководство по ведению пациентов с легкой формой COVID va ko'pgina qo'llanmalar ishlab chiqilgan. Bu lekin tibbiyot xodimlari uchun. Biz men hozir aytayotgandim, alohida shtab qildik. COVID-19 ambulator degan. Bizni ko'p kamchiliklarimiz poliklinika xizmatida sutkashlik bo'lgani bo'ldi. Biz men aytdim-ku, o'zimiz qo'ng'iroq qilamiz, o'zimiz bilamiz va bemorlarni yo fuqarolarni taftishlaymiz. Kasalligi bor, isitmasi chiqayapti, test bilan tasdiqlanmagan. Bitta guruh kasalligi bor, isitmasi chiqayapti, test bilan tasdiqlangan. Kim bilandir kontaktda bo'lgan, muloqotda bo'lgan. Yoki bo'lmasam shifoxonadan chiqqan, lekin uni ham kuzatish kerak. Mana shunaqa bemorlarni va fuqarolarni bo'lib har biriga o'zini tavsiyasi beriladi. Misol uchun bitta oilada bitta kasal chiqdi, qolganlari tekshiruvdan o'tkazib sog' ekanligi bilindi. Lekin u sog'larni ham qanday kun tartibini belgilash kerak, necha mahal ovqat yeyish kerak, necha mahal jismoniy faollik. Men eng asosiy belgilarini aytayapman. Dori-darmon to'g'risidagi masalalarda hozir faqat eringan odamgina dori-darmon bo'yicha tavsiya bermayapti. Tavsiyani hamma beryapti, lekin biz bugun tavsiyalar tibbiyot xodimi tomonidan bo'lishi kerakligini ustuvor qilishimiz kerak. Bunda biz ham aybdormiz. Tibbiyot xodimlarining tavsiyasi kechikkanday bo'ldi aholiga. Meni savoliga qo'shimcham bor. Juda ko'pchilik odam mana 2 kundan beri uy sharoitida davolanadigan odamlar endi uy sharoitida davolanamiz ekan degan xabarni o'ziga singdirishni boshladi va hamma internetda qidirishni boshladi. Qaysi dorini men uyimga xolodilnikka taxlab qo'yishim kerak? Mana karantin birinchi kuni boshlanganida bizga qo'l yuvishni ko'rsatib berishgan edi. Hatto momolarimiz 85 ga kirgan momo ham o'zining nevarasiga bolam bu yoqqa kelgin, qo'lingni menda yuvasan ekan deb deyishgan edi. Ya'ni sog'liqni saqlash tizimi bu shunaqa organki, buni bilimlarini hech qaysi boshqa organ qilib bera olmaydi. Ya'ni bugun chaqalog'ingda mana bunaqa holat bormi? Mana bunaqa qilasan. Nimaga Xalq ta'limi vazirligi juda qisqa muddatda onlayn ta'limga o'ta oldi. Sog'liqni saqlash tizimida esa biz tayyorlangandir yana 20 kunlik karantinga. Lekin hech qanaqa roliklar, protokollar xalqqa taqdim etilmadi. Ya'ni siz aytyapsiz, mana bugun mana shu hamshira 50 ta odamga telefon qilsin deyapsiz. Unga sen qanaqasan, nimasan, nafas mashqlari degan narsa bor bu yerda. Agar yo'tal tutsa, og'izni chayish degan narsalar bor. Og'izni chayishni ham o'zini bir yo'l yo'rig'i bor. Suvni qanday olasan, ichiga nima solasan, necha marta chayasan, og'zingda qancha ushlab turasan. Mana shundan kelib chiqadi. Yoki masalan, sag'ir diabet, qand kasalligi yoki aytaylik insult bo'lgan odam yoki aytaylik qon bosimi bor odam, mana shularga alohida protokol qilsa bo'lar edi. Masalan, o'shani ochiq, oydin
nimaga chiqarib, internetga chiqarib, biz mana bu tavsiyalarni beryapmiz. Yana tavsiya berayotganda nima bo'lyapti? Qarang, bitta brend nomli dori chiqib ketyapti. Masalan, mana shu shtada yoki palonchi Fransiyani yoki Angliyani yoki O'zbekiston dorisi chiqib ketyapti. Vaholanki bu reklama mana shu dorini qidirgan o'sha patsient butun shaharni, butun O'zbekistonni qidirishni boshlaydi. Uni ta'sir etuvchi moddasinigina aytishimiz kerak edi va uni qaysi turi bo'lgan taqdirda ham puliga yarasha O'zbekiston turi bo'ladimi, chet el turi bo'ladimi, olish nimasiga ega bo'lsin. Men bu yerga faqatgina psixolog sifatida menga murojaatlar, odamlarning qo'rquvlari, odamlarning qidiruvlarini bayon qilgani keldim. Ya'ni men My5 televideniyasi bilan hamkorlikda, Sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda mana shu protokollarni video lavha bilan, video mana qo'lda qanday yuvishni o'rgatdik. Chayishni shunaqa o'rgataylik. Yoki o'sha uyda bittasi koronavirus bo'ldi, unga dori qilinyapti, u istimalyapti. U kechirasi o'sha hojati yoki alohida karantin xonasi qanaqa qilib обработка qilish kerak degan ko'rsatuvlarni biz berishimiz kerak degan umid bilan sizga murojaat qilib keldim. Bir necha kun oldin o'sha Nurmat aka Otabekov bilan intervyu tashkil qildim va mana shu intervyu paytida Nurmat Otabekov bunaqa tavsiyalar tayyor bo'lganini aytildi. Adashmasam kechadan boshlab chiqib boshladi bu tavsiyalar. Lekin hozir Elmira opa bitta narsani aytyapsizki, to'g'ri bu yerda tibbiyot xodimlarining ham kamchiligi bo'lgandir, uzr so'rayman deb aytyapsiz va menimcha bu yerda bitta kamchilikni tan olish, uzr so'rash bilan o'tadigan vaziyat emaski. Bu yerda qanaqadir javob berish kerakki, Sog'liqni saqlash vazirligi bir haftaga mana shu vaziyatda kechikdi deb o'ylayman. Katta bir xato bo'ldi. Kamida bir haftaga oldinroq mana shu vaziyat bo'lishini, mana shu vaziyat yetilib kelayotganini sezib turib, menimcha tavsiyalar ishlab chiqilishi va tarqatilishi kerak edi oldinroqdan. Mana shu yerda katta bir xato bo'ldi deb o'ylayman va mana shunga munosabatingizni bilmoqchiman. Men hozir singlimizni bu takliflardan xursand bo'ldim. Bunaqa og'ir sharoitda qaysidir bir tizimni butun aybi yelkasiga qo'yib, kim xato qilgan, kim kechikkan, kim yomon noto'g'ri qilyapti deb emas. Hammamiz hozir bitta vaziyatda oldida turibmiz. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Hozir hatto shu tibbiyot xodimlarini xato qilibdi. Men uzr so'raganim yo'q. Shuni aytmoqchiman, men balkim qayerdadir kamchiliklar bo'ldi deb aytdim. Uzr so'ramadim deganim meni qalbimda uzr degan anaqa yo'qligidan emas. Gapirmagan gapimni gapirmadim deyapman. Bu borada biz hozir jipslashish deganda, shuning uchun hozir bular savol berganlarda aytdim. Biz bu xatolarni hali tahlil qilamiz. Hozir biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Kim xato qildi? Men yaxshiroqman bu vaziyatda. Sen xato qilding. Sen endi javob ber degan bir-birimizga. Mana bular takliflar birga ishlaymiz. Mana qarang, Elmira birga kelishib olaylik-da. Haqiqatan sizning yordamingiz bizga kerak. Biz o'sha COVID-19 ambulator degan Telegram kanalimizni ochdik. Shu borada biz bir haftagami, bu sizning fikringiz, qancha vaqtga agar kechikkan bo'lsak, qancha harakatlarimizni yetkazib tezroq foyda yetkazaylik. Bu yerda birlashyapti. Men aybdor emas. Odamlar birlashyapti. Karantinda o'tirib, uyida kimdir och qolib, kimdir ilojsiz qolib, kimga ishga bora olmay, hamma ishlarini qo'yib uyida kutayotganini o'zi xalq birlashayotganini bir ko'rsatadi. Lekin hukumat sifatida sog'liqni saqlash, mana shu tizimni boshida turgan, javob berayotgan bir vazirlik sifatida sizlar ham katta bir yukni o'zlaringizga olib, vaziyatni to'g'ri baholay olishlaringiz kerak edi demoqchiman. Vaziyat to'g'ri baholanayotgan edi. To'g'ri baholanyapti ham. Faqat jamoatchilikning tanqididan keyin bu narsalarga o'tildi. Jamoatchilik tanqididan keyin emas. Men bu butun qo'llanmalar kechagina tanqiddan keyin chiqqani yo'q. O'sha Covid tarqalgan pandemiyasi bor degan kundan boshlab barcha izlanishlar bu jarayonga ham yo'naltirildi va protokollar ham qabul qilindi. Lekin bugungi kunda biz o'sha birlamchi tizimda internet tarmog'i orqaligina emas va mutaxassislar tomonidan beradigan tavsiyani emas, mutaxassis tomonidan beradigan tavsiyani. Misol uchun meni juda ham katta orzuyim shundan iboratki, agar oddiy fuqaro, buni meni shifokorim aytdi, bundan boshqasini men rioya qilmayman, aynan shunga rioya qilaman degan biz
mafkurani yaratishimiz kerak. Buning uchun bunaqa og'ir davrda baravariga harakat qilishimiz Elmira kerak. Osmonovna, mana shu siz aytayotgan taklifga, masalan, televideniya jon jahdi bilan vaqt ajratadi. O'sha O'zbekistondagi juda kuchli pulmonologlar bor. Dunyo miqyosida tan olingan. Nimaga? O'zbekistonda haqiqatdan yaxshi davolab berish metodi bor ekanligini dunyo ko'rdi. Masalan, biz o'sha videoroliklarni ko'rdik. Amerikadagi o'sha doktorning mimikasini yo'q, bizni doktorlarimizni mimikasini. Butun jon jahdi bilan o'shaning jonini saqlab qolish uchun harakat qildi. Lekin bizda qancha vaqtimiz bor? Qancha vaqtda Sog'liqni saqlash vazirligi siz aytgandek, Covidning yengil darajasida mana bu protokolni beramiz, qandli diabetda mana buni beramiz deb hech bo'lmaganda birlamchi roliklarni xalqqa yetkaza olamiz. Qancha vaqt ketadi shunga? Men o'ylayman 3 kun ichida qilib tashlasa bo'ladi buni. Unisi hatto 1-2 kun ichida ham qilsa bo'ladi. Bugun biz o'sha aholini eng bezovta bo'lgan qismiga bu informatsiyani bevosita yetkazish jarayoni bilan ham shug'ullanyapmiz to rolik chiqquncha. Mana bugunning o'zida kechgacha kimgadir yetib borish kerak informatsiya. Albatta, men yana bir marta aytyapman, bu boradagi hamkorligimizni qilamiz. Ko'ryapsizlar, roliklar menga ayniqsa nima qilishimiz kerak degan javob savolni bergan roliklar ham juda ham yoqdi. Biz o'zimizga savol berishimiz kerak. Nima qilishim kerak? Masalan, oddiy nafas saturatsiyani ko'paytiradigan, ya'ni o'pkani tiriklik sig'imi deymiz biz, nafas olish, o'pkani nafas olish sistemasini yaxshilaydigan mashqlar bor. Mana shu oddiy mashqlarni xalqqa rolik sifatida bersangiz, 95% odam shuni qiladi. Chunki haqiqatan o'pkani saturatsiyasi uchun o'pkani tiriklik sig'imini kengaytiruvchi mashqlar bor. Oddiy til bilan aytganda, tibbiy til bilan aytyapsiz. Oddiy til bilan aytganda bir kunda 5-6 marotaba 1 minut, 1 daqiqa, 1,5 daqiqa chuqur nafas olish mashqlarini bajarsa, o'pkada qon aylanishi yaxshilanib, ana shunday o'pkani o'zining imkoniyatlari ham, keyin virusni patogen faoliyatini pasaytirish uchun ham bemalol yordam bera oladi. Bu ko'p suyuqlik ichish, bu o'sha nafas mashqlari va sog'lom ovqatlanish masalasi. Bu o'sha yog'liq, achchiq, qovurilgan oziq ovqatlardan sal chetroq bo'lib, ho'l meva, sabzavotlar. Gapingizni oldim, butun dunyo ko'rib turibdiki, eng mevasi ko'p mamlakatda ham nima ko'p, nima deydi, koronavirus ko'p, eng nafasi ko'p qiladiganlarda ham ko'p. Ya'ni bu koronavirus hech narsaga bas kelmayapti. Faqatgina biz to'g'ri protokol berishimiz kerak hozir. Masalan, suv ichasana, o'shani oddiy Surxondaryodagi mani opaginamga, Namangandagi xolaginamga qanaqa qilib uni choynikka solasan? Ichiga qaysi damlamalar solish mumkin? Uni qachon ichish kerak? Uxlab qoladi ko'pincha kasallar. Uxlash jarayonida, uxlash 12 soat bo'ldimi, 12 soat organizmida Covid zahari ko'payib ketadi. Uni uxlatmaslik kerak. Uyg'otish kerak, suv berish kerak. Uyg'otish kerak, suv berish kerak. Mana oddiy narsalarni, mani bir shogirdim koronavirus bilan kasallanib qoldi. Shunaqa oddiy o'tdiki, hatto grippga o'xshamaydi, zemin sopa dedi. Nimaga bunaqa dedi? Chunki men birinchi soatidan unga suv ichishni, nafas olish mashqlarini, kechasi uyg'onib suv ichishni. Men 8 soat uxlayman emas, uyg'onib ana shu joyda yana suv ichasan. Shularni o'rgatdim. Mana eshitib turgan bo'lsa kerak xalq. Va u aytdiki, siz zemin sopa to'g'ri aytgan ekansiz. Koronavirus Allohning qahri emas, bu marhamatli ekan. Bu yo'lda to'g'ri harakat qilsang deyishdi. Psixolog sifatida fikrlaringiz, hatto menga ham shifokor bo'lib bu jarayonda juda ham ko'p og'ir kasallarni ko'rgan mutaxassis sifatida juda ham yoqayapti. Ishonchim bu kasallikni yutib chiqish va bu kasallikdan sog'ayish juda ham baland ekanligini menga ishontira olyapsiz. Men o'ylaymanki, sizdagi psixologlarning umuman psixologik xizmat ham bu protokollar bor va qilingan, lekin biz uni ommaviy axborot vositalari orqali yo o'sha birlamchi tizim orqali yetkazib berishimizda bizda qandaydir bir kamchiliklar bo'lganini masalan, Sog'liqni saqlash vazirligiga kim hozir yo'q deydi, ayting. Mana shu yerda hammasini bolasi bor.
televideniye vakili sifatida aytishim mumkin. Zebnus opa, bu masalada bizga telekanal ijodkorlariga topshiriq berilgan. Aynan uyda davolanish bo'yicha o'sha havoni almashtirish, qaysi dorilar iste'mol qilish, umuman foydalanish bo'yicha hattoki ro'yxatigacha berishdi. Umid qilamanki, bu dastur efirga uzatilgunga qadar umuman bugun, erta allaqachon efirdan joy oladi. Nasib. Bu nasib. Men Navbatdagi ishga savolim kasallik bilan xuddi shu bog'liq. Hozir inspektorlar ishlashyapti hududlarda. Har bir demak postlarni ko'ryapmiz va lekin bitta savol. O'sha postlarga to'xtaganimizdan keyin inspektorlar bizdan hujjatlar so'rashyapti. Biz ularni qo'llariga beryapmiz. Agar ana shu inspektor bir kunda deylik 50-100 ta hujjat qo'lga olsa-yu va ana shu xudo ko'rsatmasin kimdadir koronavirus bo'lib turib hujjatlarni qo'lda ushlab yana qaytarib berish qanchalik to'g'ri degan oddiy bir savol bermoqchiman. Savolingiz haqiqatdan ham o'rinli. Sizni savolingizga javob berishdan oldin men birinchi Shuhratjonning gapiga qo'shimcha qilmoqchi edim. Haqiqatdan ham Shuhratjoningiz gapida boshida gapirib o'tdi. Bektemir tumanida opalarimi, qanaqadir qarindoshlari kasallangan, hech kim xabar olmadi, ichki ishlar xodimi degan gap to'g'risida gap bo'ldi. To'g'ri, bo'lishi mumkin. Lekin men bilganman, Bektemir tumanida profilaktik inspektorlari, qolaversa Bektemir tumani rahbariyati jonkuyar. Kechasi kunduz ish olib boryapti-da. Har kuni ko'ramiz, qilingan ishlarini Telegram orqali yoritib bormoqda. Sababi bunday holat bo'lishi mumkin emas. Lekin Shuhratjon, yana bir marta siz oydinlik kiriting. Agar haqiqatdan ham bizning profilaktik inspektorlarimiz ichida qolib ketgan bo'lsa, darhol o'sha xodimga nisbatan biz jazoni qo'llaymiz. Bo'lishi mumkin emas. Sababi har bitta domni oldiga qo'yib, Shuhratjon, hozir men gapimni yakunlay, keyin sizga aytaman, qo'shimcha bo'lsa. Har bitta domni kerak bo'lsa, mahallani biz qizil nuqta sifatida karantinga olyapmiz. Qaysi xonadondan chiqqanligi daji qo'shnilarga ham aytamiz. Sababi ertaga bu insonni, fuqaroni qo'shnilar oldida obro'si to'kilib qolmasin. Uni farzandlari bor, ertaga qo'shilib qolmaslik degan. Maqsad uzoqdan turib, undan tashqari har bitta xonadonga biz diagnoz qo'yganmiz. U xonadonda kim yashaydi? Qaysi bir kasallikka moyil? Kerak bo'lsa qon guruhlarini ham analiz qilganmiz. Uyida qanday hayvoni borigacha, hayvon orqali yuqish yo'llarini ham har bittasini temir daftarga yozib, har bittasinin kunlik nazorati bor. Xalqda yashayotgan xonadonlar 3 ta etapga. Qaysi xonadonda ko'proq chiqishi mumkin, qaysi xonadonda kamroq. O'sha xonadonda targ'ibot, tadqiqot ishlarini olib boryapmiz. Qo'shimcha opa sizga gapingizga. Bizda ham haqiqatdan ham ichki ishlar xodimida psixologlar bor hozirgi kunda. Shu psixologlar har bitta xonadonga kirib yetkazib boryapti. O'zini tilida psixolog. Har qanday holatda psixolog tushuntirsa, siz bilan menga qaraganda u chiroyliroq tushuntirib beradi. Qo'shimcha endi sizning gapingizga kelsak, har bitta Toshkent shahriga kirayotganda postlarimizda haqiqatdan ham bizning xodimlar ishlayapti. Ne только xodimlar, erta u xodimlarni har bir harakatini tekshirib turibdi. Inspektorlarimiz bor. Ularni sog'ligini har 10 minut, 15 minutda ularni issig'ini o'lchaydi. Kerak bo'lsa, qo'lini yuvib, har bitta yo'nalish bo'yicha, qilayotgan ish bo'yicha tekshirib boriladi. Ishlayotganiga bizda shubhamiz yo'q, kechirasiz. Bu yerda faqat hujjatni qo'lda ushlash va qaytarib berish haqida gap ketyapti. Men to'ldirib o'tsam bo'ladimi, Amurxon? Mana bizni xizmat tashkil qilishdan oldin ertalab xodimlarimiz o'rtasida men xalq ham bu narsani bilsa kerak, razvod degan narsamiz bor. Ya'ni yo'riqnoma. Yo'riqnomaga kirgan paytda patrul post xizmati bo'ladimi, yo'l patrul xizmati xodimi bo'ladimi yoki profilaktik inspektori bo'ladimi, uni birinchidan issig'i tekshiriladi. Bugun mana bosh boshqarma shaxsiy tarkibi ichida ozgincha shubhalangan xodimlar mana shu karantin boshlangandan beri ko'plab shu testlar o'tkazildi-da. Agar xodimda koronavirus aniqlansa, nafaqat uni o'zini, balki butun oilasini ichki ishlar bo'limi deymiz, shahardagi ichki ishlar bo'limlarini karantinga olish choralari ko'rilyapti-da. Endi bu narsaga to'liqlik kiritib o'tay. Qo'lida o'sha perchatka, qo'lqop deymiz, qo'lqop bilan harakatlanyapti. Har bitta blok postimizda, madad postlarimizda o'sha qo'lni tozalovchi vositalar ta'minlangan. Bu narsadan muammo yo'q. Endi hujjatga keladigan bo'lsak, hujjatni bergan haydovchi ham o'zi uchun hujjatni qaytarib olgandan keyin qo'lini tozalab, yana yo'lini davom ettirsa, u maqsadga muvofiq bo'ladi. U, misol uchun bitta xodimimiz balki minglab odam bilan gaplashar bir kun ichida. Lekin to u xizmatga kelguncha, ya'ni xizmatga ish faoliyatini boshlaguncha tekshiruvdan o'tadi. Mana hozir tok-shouga kelgan paytimizda ham o'zimizni ham issig'imizni o'lchab kiritdinglar, to'g'rimi? Shunaqa. Xizmat tashkil qilishdan oldin ham xuddi shu narsa ko'rinadi. Tushlik paytiga o'tganda ham, kechki payt o'rnini almashtirganda ham bu narsalar
Men bir taklifim bordi. Men ham hozir kelayotganda haqiqatdan ham tekshirishdi blogpostda va ularni qo'lida pechatka yo'qligiga qaradimda. Ular ham inson, ularda ham oilasi bor. Bu agar katta finansирование bo'lmasa, mana shu blogpostdagi o'sha nimalarga pechatka berish imkoniyati bormi? Bu narsada muammo yo'q. Mana o'zingiz ham aytib turibsiz. Mana oddiy misol, mana shu jurnalist blogerlarimiz ham siz bilan men mana shu perchatkani taqib 1 soat turishga chidamaymiz. Xodim bir kunda 8 soat xizmat olib boradi. Uni almashtirish, shunaqa paytga to'g'ri kelib qolgan bo'lishimiz ham mumkin. Lekin perchatka, niqob bilan ta'minlash bo'yicha Bosh boshqarmasi shaxsiy tarkibida unaqa muammo yo'q. Suhbatimizni davom ettirishdan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. U yerda karantin zonada sodir bo'lgan bir voqea aks etgan. Undan keyin menimcha shu vaziyatga ham munosabatingizni bildirishingiz mumkin. Marhamat. Mana xalq to'polon qilyapti mana. Karantin zonada 17 kundan beri aholi yotibdi mana. Mana chiqarib olishmayapti mana odamlar. Qachon ketamiz bizlarga? Kimga xabarlashsak bo'ladi? Hech kim aniq javob bermayapti hali. Eshikka taqilashiga bizlarga ochmayapti. Mana hech kim javob bermayapti mana bizga. Xabarlashsak bo'ladi. Nima soncha xalq nima endi birodarimiz meni. O'zbekistonmi, Qozog'istonmi bu? O'zbekiston aholi bu darajada o'sha norozilik ko'rsatishiga, shovqin ko'tarishiga, tartib buzarlik bo'lishiga sabab nima va nima uchun bunday bo'lyapti? Nafaqat bu yerda bizda Toshkent shahri, Toshkent viloyatidagi karantin zonalaridan ham mening yurtim telekanaliga murojaatlar yetib kelyapti. Endi bu narsaga agar bosh boshqarma axborot xizmati xodimi sifatida oydinlik kiritadigan bo'lsam, bu Toshkent viloyatida joylashgan bo'lsa kerak. Agar shahar hududida bo'lganda men sizga aniq ma'lumot aytishim mumkin. Sababi nima, buni sababi. Bu voqea bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligining mutasaddilari javob berishgan. Aniq javoblar avvalambor test 14 kundan keyin aniqlangandan keyin 14-kuni olingan testda ichida bitta musbati chiqib qolsa qayta tekshirishga majbur bo'lingan va uni javobini kutganda 3 kun vaqt o'tgan. Mana hozir shuning uchun biz bu hozir hamkasbimiz sohalarga taalluqli, psixologik treninglar zarur ekanligini psixologlar bor, balkim bular bilan ham gaplashishga imkoniyat bo'lmagandir. O'sha shuning uchun bugun karantin davrini ilmiy asoslangan holda biz 10 kungacha qisqartirish va 10 kunning ichida keyingi test sinovlarini o'tkazib, u ham baribir cho'ziladi. Yana 3 kun javob chiqquncha 3 kunda javob chiqib 13 kunda chiqib ketish imkoniyati bo'lish bu qilingan bu bo'lgan voqeadan keyin shu xulosaga kelindi. Bu o'rganildi, bu holatda maxsus ishchi guruh ham tuzildi, javoblar ham berildi, lekin bitta narsaga aniq javob berildi. Ovqat berishmayapti degan gap yolg'on. Ovqat hamma karantin zonalarida aniq beriladi. Outsourcing yo'lanishi bilan o'sha firmalar ovqat tayyorlab, ovqat yetkazib beriladi va bu insonlarni o'sha karantin sharoitida o'zaro bitta hududda uzoq qolib ketishidagi emotsional reaksiyasida ko'proq. Toza ichimlik suv ham yo'q, suvaraklar bosib ketgan karantin hududlarini deyishyapti murojaatchilar. Yo'q, toza ichimlik suvi doimo bor va bu hududlarni sanitar epidemiologik xizmat xodimlari doim ishlovdan o'tkazishadi. Shuning uchun minglab odamlar agar haqiqatan antisanitariya bo'lganda allaqachon hammasiga ham kasal yuqib ketgan bo'lardi. Yuqumli kasalliklarni biz antisanitariya bo'lsa, u albatta tarqashi oson ekanligini bilishimiz kerak. Bunday jarayonlarda, bunday muhitda antisanitariya holati umuman qabul qilolmaydigan holat. Men aytmoqchimanki, O'zbekistonda psixologlar faoliyati litsenziyalanmagan faoliyat turiga kiradi. Ya'ni keng miqyosda psixologik yordam bir standartlashtirilgan emas. Psixoterapiya faoliyati esa sog'liqni saqlash tizimiga bog'liq faoliyat bo'lib, ya'ni mana shu insonlarga tinchlantiruvchi kinolar masalan bersa bo'ladi. Mana shu insonlarga bir psixologik ruhiy ta'sir qiluvchi roliklar, dunyodagi ahvolni ko'rsatib, undan keyin tinchlantiruvchi roliklar bersa bo'ladi. Menimcha mana shu yo'nalishda baribir ishlashimizga to'g'ri keladi.
baribir ishlashimiz emas, bu yo'nalishda doimiy ishlashimiz kerak. Hozirgi biz qabul qilayotgan protokollar, xulosalar aynan mana shunaqa tajriba orqali, men boshida aytdim, tibbiyot xodimi, shifokorlar, o'sha Ibn Sino bobomiz ham har bir yutuqlari va kamchiliklari, mag'lubiyatlari orqali o'z bilimlarini mustahkamlaganlar. Tajriba orqali bu jarayonlar ham biz albatta o'zimizni ilmiy amaliy xulosalarimizni qilamiz. Bugungi kunda men sizga hozir psixologlar masalasida aytay, bizda tibbiy psixologiya masalasida rivojlanishimiz ozgina sustroq edi. Mana tibbiy psixologiya masalasini endi ko'proq rivojlantirishga hozir qarorlar qabul qilinyapti. Bu kafedralardagi bu jarayondagi ilmiy izlanishlarni ko'paytirish va umuman tibbiy psixolog degan lavozim egasini joriy qilish masalasi ham ko'tarilyapti. Amirxon, men to'ldirib o'tsam bo'ladimi shu joyga? Mana odamlarda norozichilik kayfiyatida mana bizni jurnalistlar bilan bevosita ishlaydigan odammiz, kimdir tasvirga olish ishini olib boraman shu postlardan desa, bevosita o'sha yerda turishga majburmiz. Shunaqa holat bo'lyaptiki, mana shifokor tomonidan yozib berilgan retseptni olyapti. Belgilangan paytda emas, o'sha taqiqlangan paytda, aynan shu paytda ko'chaga chiqish holati ham kuzatilyapti-da. Mana dorim bor deyapti. Lekin o'zi Sergeli tumanida istiqomat qiladi. Chilonzorda yuribdi u odam. Siz nimaga Chilonzorda yuribsiz? Mana Sergeli tumani hududida joylashgan dorixonaga kirsangiz bo'ladi-ku desa, sen Respublika maxsus komissiyasining qaroriga qarshi chiqyapsan. Ya'ni bu o'rnatilgan tartib-qoidaga ko'ra men chiqishim mumkin, qo'limda retseptim bor deyapti. Retsepti bor odam belgilangan paytda o'zini aqli bilan ko'chaga chiqib kelsa bo'ladimi? To'g'rimi? Biz karantin kuchaytirilgandan beri 10-chisilovda mana kuchaytirilgan bo'lsa, 2 kun davomida mana tibbiyot xodimlari bilan hamkorlikda odamlarga faqat tushuntirish ishlarini olib bordik. Misol uchun bitta haydovchiga jarimaga tortilsa 4 milliondan ortiqroq jarima to'laydi. U farzandini boqish uchun ko'chaga chiqyapti. U bekorchilik uchun emas. Shu tomonlarni o'ylab tushuntirish ishini olib borib turib, keyin mana hozirgi kunda jarimaga tortish ishlari boshlanganda. Ikkita savolim bor edi sizga. Birinchi savolim, haydovchi karantin qoidalarini buzgani uchun jarima maydoniga qo'yilgan avtomobillar soni qancha bugungi kunda va bu juda katta muammo bo'lyapti. Ikkinchisi, karantin qoidalarini buzgan haydovchilarning avtomobili jarima maydoniga qo'yilib, ular karantin tugagandan keyin chiqarib yuborilishi aytilgan. Endi karantin hali beri tugaydigan emas. 4 oydan beri jarima maydonchalarida turgan avtomobillar bor. Ularni olib chiqishga qachon ruxsat beriladi? Karantin qoidasini buzib avtomobil haydadimi? O'zini qolaversa qarindosh urug'ini, farzandini, ota-onasiga, sog'ligiga xiyonat qilyapti u odam. Oddiy misol mana do'stimiz gapirib o'tdi. O'zi aslida o'sha kerak emas. Spravkani olgan, kasal bo'lmasa ham. O'zini maqsadi boshqa. Ikkinchidan, agar o'sha avtomobilni biz jarima maydoniga qo'ygan bo'lsak, sababi unga bir necha bor ogohlantirilgan. Biza fuqarolarga birinchidan yo niqobi bo'lmasa yoki noqonuniy boshqarayotgan bo'lsa, do'stim, haqiqatan ham siz qonunni buzdingiz. Palon bandasini. Mana sizni qonun doirasida ogohlantiryapmiz. Hozir karantin paytida hammani asabi joyida emas. Uyda ko'p qolib ketdingiz. Shu maqsadga kerak bo'lsa, сопровождение bilan uyga borib qo'yamiz. Keyingi safar ichki ishlar xodimini qonunning talabini bajarmaganligi uchun, qolaversa karantin qoidalariga amal qilmaganligi maqsadida olib borib jarima maydoniga qo'yamiz. U jarima maydonida turgan kuniga jarimasi bor. Qolaversa avtomobilni shu qonunda buzilgan huquqbuzarlik sodir etganligi uchun jarimasi bor. Endi bizda odatga aylanib qolganki, avtomobilni chiqarib yubormasang jarimani to'laysan degan narsa odatga aylanib qolgan. Shuning uchun aniq so'rayapman, hozir qancha raqamlarda va ular qachon qo'yib yuboriladi? Men bu masala bo'yicha sizga hozirgi kunda to'liq va aniq sifrani ayta olmayman. Sababi hozirgi paytda meni qo'limda yo'q bu sifra. Qolaversa bizni respublika yo'l harakat xodimlaridan mas'ul xodim bilan gaplashamiz. Bunga qo'shimcha sizning savolingizga javobini aytamiz. Ilyos aka, bu narsaga to'ldirib qo'ying. Mana biz hozir boyagi masalani tugatib qo'ying. Prosta yomon ko'raman gapim qolib ketsa. Boyagi masalada men ichki ishlar xodimini ayblaganim yo'q. Bu yerda sog'liqni saqlash xodimi mas'uliyatsizligi to'g'risida gapirdim. Ya'ni u hujjat bergan, qog'oz bergan. Men oilasini tekshirdim. Hammasi yaxshi deb ichki ishlar xodimiga bergan. Ichki ishlar xodimi keyin telefon qilgan deyapman. Maqsad bu yerda ichki ishlari yoki sog'liqni saqlash emas. Bu yerda gap mas'uliyatsizlik to'g'risida ketdi xolos. O'sha narsani men to'liqroq tushuntirib qo'yay dedim-da.
чтобы ani Bektemskiy ROVDning ko'pchiligini taniyman. Misol, yaxshi insonlar bor. O'zi ichki ishlar tizimida ham o'sha hozirgi kunda haqiqatdan ham jonini fido qilib ishlayotganlar, boshqalar juda ko'p. Lekin shuni orasida baribir mas'uliyatsizlari ham ko'p. Chiqadi bor. O'sha narsaga men prosta o'tda ichki ishlar mas'uliyatsiz emas. Bu yerda imенно sog'liqni saqlashdagi shu xodimlar, mana shu tekshirish kerak bo'lgan odamlar tekshirmasdan tekshirdik degan qog'ozni berganini men urg'u qilib o'tdim xolos. Ilyos aka, Men sizdan informatsiya kutaman. bo'ldi. savolingizni to'ldirib qo'ya qolay. Biz hozir bu yerda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining vakili sifatida qatnashyapmizda. Bizdan yuqori turuvchi organ bu Ichki ishlar vazirligi, aynan shu avtomobil bilan bog'liq bo'lgani uchun yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi bu. Bu mana deputatlarimiz bu mavzuni ko'tardi. O'sha xalq tiliga tushgan deputatlarimiz shuni jarima maydoni haqida ko'p ko'tarildi. Mana jurnalistlar ko'taryapti bu narsani. Qachonki bu narsa, bu holat bo'yicha Respublika maxsus komissiyasiga ham bir qanaqadir fikr bildirilgandir o'sha vazirlik tomonidan. Bu ham misol uchun ichki ishlar organlari yoki vazirlik bu jarimasidan yoki bir o'sha to'lanadigan jarima maydonlari o'zi mas'uliyat cheklangan jamiyatlarga qaraydi. Bu tadbirkorlarga berilgan. Kuniga o'sha soatiga to'laydigan pulidan hech qanaqa bu bir manfaatli joyi yo'q. Agar maxsus komissiya Ichki ishlar vazirligiga shunaqa topshiriq ular berilgan joyi uchun bo'lsa- pul oladi. Ular joyi uchun pul oladi. U mas'uliyat cheklangan jamiyat, o'tdagi sharoit ham, boshqa ham bu ichki ishlar organlari yoki vazirlik tizimiga qaraydigan narsa emas. Bitta yana bir kuzatuvim bor psixolog sifatida. Men ham o'sha xalqimni bir mana shu holatdan chiqib ketish uchun juda ko'p kuzataman. Nimagadir Milliy gvardiyani kuzatganimda ularning psixologiyasidagi bir turg'unlikni sezyapman. Ko'chada mana shu GAI xodimlari to'xtatadimi yoki nimaga maskan yo'q deydimi, ularni agressivroq ekanligini, to'g'ri charchayapmiz. To'g'ri, uydagi odamlarning hammasi hozir vahimadan bir marta kirib, bir marta chiqishdi. Balkim chiqmaganlar qancha. Lekin mana shu yo'lda biz qanaqa bir-birimiz bilan kelishib olishimiz kerak. Bu qanaqa loyihalar qilishimiz kerak. Shu gapimga raddiya bera olmaysiz, berasizmi yoki yo'qmi? Endi bu narsaga men to'liq oydinlik kiritishim mumkin. Milliy gvardiya xodimi u yerda aynan ichki ishlar xodimlariga bir ko'makchi sifatida xizmat olib boryapti. O'sha Respublika maxsus komissiyasida ham ko'rsatib o'tirilgan Mudofaa, Milliy gvardiya va ichki ishlar xodimlari va sanitariya epidemiologiya nazorat markazi xodimlari bilan. U yerda shunaqa bo'lyaptiki, shunaqa vaziyatki hozir misol uchun xodimni ham qarindosh urug'i bor, boshqasi bor, kimdir kasaldir, boshqadir. U ham xizmatga chiqib ketayotgan paytida shu kasal odam bilan gaplashib qolib, men ham yuqtirib olmasmikinman degan narsa bor. Hozir biz faqat karantinni nazorat qilish uchun ishlamayapmiz-da. Faqat karantin qiladigan bo'lsak, shaharda jinoyat ham ko'payib ketadi. Fuqarolarning xavfsizligi bor, jamoat tartibi saqlash degan narsa bor. Biz xodimlarimizni bu narsani ko'p ishlash bilan izohlashim mumkin. U nafaqat ichki ishlar xodimlari, tibbiyot xodimlari ham misol uchun agressiv holat bo'lishi mumkin. Psixologlarga keladigan bo'lsak, bizni kadrlar boshqarmamizda psixolog ta'minlash guruhi degan xizmatimiz bor. Qanaqadir bir noto'g'ri tushunmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, o'sha psixologlar yordamida uni ruhiyatiga bir yordam berish ishlari ham ko'riladi. AQShlik olimlar ham yer yuzidagi 60% inson koronavirusga chalinadi degan bir tahlilni chiqarishgandi pandemiya boshlanmasidan ham oldin. Xo'sh, bunga munosabatingiz qanday? Tibbiy nuqtai nazardan har qanday epidemiyada insoniyatning 60% kasallansa, unda immunitet shakllanadi va bu kasallikka keyin chalinmaydi. Ana shu nuqtai nazardan gapirilgan o'sha gaplar, men nafaqat bu izoh yoki bo'lmasa tahlil, qo'shtirnoq ichida tahlil desa bo'ladi, balkim yuzlab tahlillar hozir bor. Boyaga aytgan gapni 3-marta qaytaryapman. Faqat eringan odam bu jarayonda o'zini xulosalarini qilyapti, lekin men o'ylaymanki, hamma o'zini ishi bilan o'zi shug'ullanish kerak. Tibbiyot xodimi tibbiy tahlil va xulosalar bilan, psixologlar psixologik, blogerlarimiz ijtimoiy muhit, o'sha fikrlar, aholini fikrlarini yetkazishga va davlat idoralarini aholiga yetkazishga qaratilgan ishlarni qilish kerak. Ichki ishlarni faoliyati bilan shug'ullanish kerak. Hamma, agar biz professional faoliyat yurita olsak, men bitta narsani iltimos qilardim, hatto jurnalistlarni ham professional
maqsadi bu xalqqa xizmat qilish, to'g'rimi? Xalq bugun shu kasallikdan chiqib ketmoqchi. Bu kasallikdan chiqib ketish uchun biz o'sha xalqning kayfiyatini yaxshilashtirishga, uni qiyin ahvoldan chiqib ketish uchun xizmat qilishga yo'naltirishimiz kerak. O'zimizni xatti-harakatlarimizni men juda ham istardim va iltimos qilardim. O'zing uchun o'l yetim, hammasiga o'zimiz qaraymiz degan hozirgi jarayonga to'g'ri kelmaydigan maqollarni ishlatmasdan, bilasizlarmi, bitta elementar oddiy misol keltiraman. Men yana qo'rqaman. Ba'zi bir ijtimoiy tarmoq vakillari o'sha lavozim egasini fikrini emas, so'zini ajratib olib, o'shani atrofida naqshlar yasashga o'rganib qolingan. Men aytmoqchi edimki, misol uchun biror bir bemorga siz hali juda ham uzoq yashaysiz, bolalaringizni baxtini ko'rasiz desa, u inson uzoq yashashga intiladi va haqiqatan ham uzoq yashaydi. Agar nima ahvol bo'ldi, qachondan beri bu ahvolga tushdingiz, hech o'zingizni tekshirtirdingizmi desa, u inson men sizga kafolat beraman, o'sha zahotidan o'zini, o'sha hayotini qisqarayotganini his qiladi. Shuning uchun bu borada biz millat jipslashishi kerak deganimda, hukumat, ijro hokimiyati, davlat rahbari, hukumat ijro hokimiyati, 4-hokimiyat, ommaviy axborot vositalari va jamiyat bu borada jipslashishimiz kerak, bir-birimizni tushunishimiz kerak. Jurnalistlarni xalq bilan hokimiyat o'rtasidagi ko'prik deb, xuddi shunday bizga mana shunaqa juda ko'p murojaat kelyaptiki, bugungi kunda eng odamlarni ko'p qiynayotgan, ya'ni uyda qolib davolanayotganlar, o'zida virus alomatini sezayotganlarni eng ko'p qiynayotgan muammo bu kol markazlarining faoliyati. Yoki 1 soat, yarim soat tushish olmayapti bu yerga va tushgandan keyin ham u yerda bilmayman, balki saviyasini ham bir o'rganib ko'rish kerakdir u yerdagilarni. To'g'ri bir yechimni, to'g'ri bir deylik, tavsiyalarni berish olmayapti. Endi har doim xalqni har doim hokimiyat vakillari bilan uchrashuvi yoki bir ko'rishuvi bo'lavermaydi. Mana shuning uchun ham o'rtada turibmiz biz. So'ramoqchi edim, mana shu kol markazini faoliyati odamlarni qoniqtirmayotganligi sizga ma'lummi? U yerda kimlar ishlayapti o'zi va bu markazni faoliyatini takomillashtirish zarurati yuzaga kelyapti? Bu qachon bir rivojlanish bosqichiga o'tadi? Kecha biz bu masalani o'sha maxsus komissiyada muhokama qilindi va yechim yo'llari topildi. Birinchi, kol markazida ishlaydigan xodimlarni, o'sha kol markazni, o'sha imkoniyatlarini bir necha 10 barobar kengaytirildi. Chunki ochilayotganda 200 nafar xodim, faqat professorlar ishlaydi. O'g'ga juda katta va'dalar berildi. Kengaytirildi. Kol markazida ishlaydigan operatorlarni maoshiga qo'shmacha berildi, chunki o'sha 1 millionga yetmaydigan maosh bilan kol markazida soatlab odamlarga javob berish to'g'ri va yoki bo'lmasam siz aytgandek noto'g'ri javob berish holatlari balon bo'lgani uchun, demak, moddiy texnika bazasi kechagi holatda o'zida kengaytirildi. Ikkinchi, maoshiga qo'shimcha berildi va bu operatorlarni malakaviy mahoratini oshirish uchun qisqa muddatli o'qishlar ham tashkillashtirildi. Men o'ylaymanki, ham bu masala kol markazlarini ishlashidagi nomuvofiqliklarni ko'pligida murojaat ko'pligi ham rol o'ynaydi. Ana shu murojaatlarni kamaytirishda men boyaga aytgan ambulator tizimdagi o'sha shifokorning o'zini hududidagi oilalar va fuqarolarga bo'lgan aktiv, faol munosabati ham kamaytiradi degan umiddamiz. Nega aholi ko'proq qo'ng'iroq qiladi? Chunki uni atrofida shifokor yo'q bo'lgani uchun. Shifokor uni oldida bo'lishi kerak va uni muammosini, savollariga umumiy amaliyot shifokori javob berish kerak. Ana shu masalaga biz hozir kuch beryapmiz, shuni albatta amalga oshiramiz. Boya savolingizga bittasi javob qolmadi, berilmadi, narx navolarni baland bo'lib ketishi. Kecha maxsus komissiyani rahbari bosh vazirimiz tomonidan ana shu narx navodagi ko'tarilishlar masalasi bo'yicha mutasaddi tashkilotlarning tekshiruvini yoppasiga barcha dorixonalarda o'tkazish bo'yicha topshiriq berildi. Men o'ylaymanki, mana bunday og'ir paytda farmatsevtikani tijorat manbaiga aylantirib qo'yish bu umuman na insoniy nuqtai nazardan, na men o'ylaymanki tadbirkorning mafkurasida ham albatta xalqqa xizmat qilish degan masala ustuvor turishi kerak. Biz bu masalada mana kuni kecha men o'zim shohidi bo'ldim. Bosh vazir maxsus mutasaddi tashkilotlarni tekshiruvga
yo'naltirildi. Men o'ylaymanki, bu kamchiliklarni bartaraf Yana bitta narsani aytdingiz. Hozir yaqingacha ham siz mahalla vazirligi tizimida vazir o'rinbosari, birinchi o'rinbosari sifatida ishlab keldingiz va mana shu tizimda aynan mana shu karantin paytida odamlarga berilayotgan moddiy yordamlarni ming afsuski joylardagi ayrim mas'ullar tomonidan o'zlashtirib yuborilayotgani holati juda bir uyatli, xalqimiz uchun juda bir og'riqli masalaga aylanyapti. Endi shu tizimda ishlagan bir tajribasi bor inson sifatida nima deysiz, mana shunaqa bir holatlarni oldini olish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Juda bir uyatli holatlarni ham ko'ryapmiz-da endi. Juda uyatli holatlar, nechta mahalla fuqarolar yig'ini raisi jinoiy javobgarlikka tortildi bu borada, ishdan bo'shatildi. Men o'ylaymanki, bu borada o'sha hozirgi hamkorligimiz jamiyatni, ijro hokimiyatini va ommaviy axborot vositalari vakillarini hamkorligi bunaqa jarayonlarda yomon harakatlarni qilmaslik to'g'risidagi masalalarni ham umuman qilmaslik. Umuman qilmaslik. Faqat bu jarayonda emas. Endi bu jarayonda ayniqsa xunuk ko'rinadi-da. To'g'ri. Demak, bu jarayonlarni shaffof qilishda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, men o'sha ko'l markazlarida o'zim turib o'sha alohida murojaatchilar o'zini bir 100 ta, 150 ta nochor oilalarni ro'yxatini qilib berganda o'zim qabul qildim va bu ro'yxatlarni har bir hududlarga taqsimlab, har bir o'sha fuqaroga yetib borishini o'zim shaxsiy nazoratimga oldim. Lekin bu boyagi siz aytganingizdek muammoni yechish emas, bu qo'l boshqaruvi deyiladi, lekin tizim ishlashi uchun shaffoflikni ta'minlash kerak va bu beriladigan yordamni hamma ko'rish kerak. Jamiyat ham, o'sha homiy ham, ijrochi ham va bu yordamni olgan inson ham. Shundagina biz bu narsalarga. Shu o'rinda yana bir savol bermoqchiman. Koronavirus info Telegram kanalida oylik yoki kunlik daromadsiz qolsangiz, yig'ib qo'ygan jamg'armangiz ro'zg'oringizni ta'minlash uchun qancha vaqtga yetadi deyilgan. U yerda 2 hafta, 1 oy, 3 oy, 6 oy, 1 yil jamg'armam yo'q degan variantlar bor. Va eng katta foiz 68% jamg'armam yo'q deyilgan. Boshqa xorij davlatlarida eshityapmiz, pandemiya davrida yordam puli berilyapti. Bizda hukumat miqyosida o'sha o'ylanyaptimi mana shu masalani yoki kutilmasinmi? Albatta yordam berish masalalari o'rganilyapti, yordam berish boshlandi ham, lekin bu savol menga emas. Men tibbiyot sohasida ishlayotganim uchun, lekin bu yordam davlatimiz rahbari tomonidan albatta eng birinchi masala bo'lib turadi. Amalga oshirish esa bizning vazifamiz bo'ladi. Bizda respublikada oddiy, misol o'rta hol oilalardan misol qiynalganlar ko'proq nisbatan. O'sha ko'chalarda mashina haydaydiganlarni menimcha Toshkentning o'zida kami bir 45% arendaga mashina minadi-da. O'sha arendaga mashina minadi. Endi mana boyaga aytganimda va mana bular aytganlaridek kam ta'minlanganlar, ya'ni pul yig'ib qo'ygan puli yo'q ularni. Odamlar, shunaqa odamlar bor, bugun ishladi, ishlagan pulini ro'zg'or qilib, ertaga yeydi. Bir xilla o'sha topganini o'sha kuni o'zi yeydi. Ya'ni ularda jamg'arma yo'q, ularda ortiqcha pul yo'q, kunini zo'rg'a ko'radi. O'sha arendaga olib, misol mashinani kira qiladi, boshqa qiladi, amallab o'sha oilasini boqadi. Qay darajada to'g'ri, misol ularga mana shu 4 million shtrafni olib yozib yuborish. Qarang. Ularga birlamchi ogohlantirish berish to'g'ri emasmi? Misol mana boshqa davlatlarda ogohlantirish degan tizim bor-da. Birinchi marta ushadimi, qanaqadir bir baza qilib, o'sha baza orqali ularga birinchi marta ogohlantirish yoki shunchalik yaxshi ko'rishar ekan xalqni, shunchalik sevadi ichki ishlar xalqi deyiladi. Nimaga ularni olib 4 million shtraf qilgandan ko'ra pravasini olib qo'ygan yaxshi emasmi? Shuhrat aka, men bu logik narsada qiynalgan odamni tepkilash degani-da bu battar. Yo'q, men sizga endi u to'xtang, gapni tugatib oling. Ertaga mayli koronavirus ham o'tib ketdi, boshqa ham o'tib ketdi, hammasi tugadi deng. Qayerdan pul olib beradi? Kim to'lab beradi unga 4 million pulni? O'zi men bu yerda arendatori ham o'sha koronavirusmi boshqa ham farqi yo'q, bo'ynidan o pulini ber, arendan pulini ber deydi. Qayerdan olib beradi? Neujeli shu oddiy qiynalgan xalqim deydiganlar shu narsani o'ylamaydi. Nima sababdan? Mana shu qiynalgan bechorani tepkilash kerak. Bo'pti, pravasini olib qo'y, anaqa tiqib qo'ymayli, karantingacha mashinasi tursin. Yoki xataba qanaqadir
o'shalarga imtiyoz qilib bersa yoki bir martalik ogohlantirish qilib bersa bo'ladi-ku. Mana gapingizga javob beray. Men yakshanba kuni shahrimizga kirib keladigan shu blog postlarda, madad postlarda ham o'zim xizmat olib bordim. Jurnalistlar bilan aynan shu tadbirni ko'rishdim. O'sha payt mana yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i jurnalistga shunday javob berdiki, endi men ularni gapini olib sizga yetkazishim mumkin-da, axborot xizmati xodimi sifatida. Biz deyapti 10-dan boshlangan bo'lsa 2 kun davomida fuqarolarni shu jarimaga tortmadik 4 millionligiga. Endi men o'sha taksistlik qilib, boshqa qilib oila tebratayotganlarga shu sizni fikringizga javob beradigan bo'lsam, litsenziya asosida ishlasa, unga Respublika maxsus komissiyasi tomonidan imkoniyat bor ishlashiga, bemalol. Xo'p, o'sha tirikchilik qilayotgan odam mayli qilsin, bir kunda arzimagan pulni litsenziyaga to'lab, davlatga o'sha solig'ini to'lasa, biz o'sha puldan sog'liqni saqlashga, boshqaga ishlatamizmi? Yo'q, u отдельный tema. Yo'q. Mana men deylu, bozorda sotuvchiman yoki bir qanaqadir kunlik boshqa ishda ishlayman yoki qanaqadir bir fabrikada yo firmada ishchi bo'lib ishlayman-da. Men arendaga mashina olib qo'yganman. Fabrika yopiq, hamma yoq karantin. Uyimda bola chaqamni boqishga pulim yo'q. Litsenziya karantin davrida kim litsenziya beradi? Hech kim bermaydi. Hamma yoq karantin. U nima qiladi? Xudoga tavakkal deydi, mashinasiga o'tiradi, sekin chiqib bir ro'y aylanib kelib, bu narsa bo'lib qolar. Ertaga bolamga 4 ta non bilan bir pampers olaman deb harakat qiladi. Ana o'sha holatlari ham bo'ldi. Undan tashqari mana shu oldingi davrda, karantin davrida ham ko'rdik. Upakovkalab qo'yishgan. Upakovka oziq-ovqatini upakovka qilib qo'ygan, hamma narsa upakovka qilib qo'yilganda karantin qoidalariga rioya qilmaydi deb SES xodimiga nagli ichki ishlar xodimi topshirib beryapti. To'xtatadi, SES xodimini ganat qiladi. SES xodimi borib yopishaveradi aniga haliga davay qilib. O'sha holat ko'rib turibmiz, video tarqalgan. Sizlar ham ko'rgansizlar menimcha u videoni. Даже o'sha oziq-ovqatni одноразовый idishlarga solib upakovka qilib qo'ygan, haligi bechorani olib shtraf taqiydi. Shuradagi hozir dobajaman shuradagi ko'zim oldida bo'lgan narsa, ko'zim oldida bo'lgan narsa. Boy yig'lab turibdi. Shuna qora qamish bozori oldida. Tansboy bozori oldida. Haligi bola yig'lab turibdi, aka deyapti. Men bola chaqamni boqishim kerak, pulim yo'q hozir. O'shaning uchun chiqdim o'shaning uchun deyapti. Ana 6 million yozaman deyapti SES xodimi. Ichki ishlar ushlab bergan. Men bir narsa aytmoqchiman. Bu ko'rsatuv xalqni agressiyasini qo'zitish uchun emas, xalqni jipslashtirish uchun xizmat qilish kerak. Har bitta bizni xalqqa aytayotgan bitta detallarimiz bu qonun emas. Bu detal bu. Bu detal Afrikada ham bor, Arabistonda ham bor, Rossiyada ham hamma joyda bor. Qanaqadir bir rahm shafqat so'raydigan holatlar. Lekin psixolog sifatida men sizga bloger sifatida aytmoqchi bo'lamanki, butun blogerlarga, hatto jurnalistlarga ham aytaman. Keling, biz yordam beraylik. Ichki ishlar ham inson ular ham. Yo'q, biz u narsaga tayyormiz. Oxirigacha aytib bo'lsam maylimi gapimni? Faqatgina biz shuni shunaqa qilib faktlar bilan namoyon qilaylikki, xalqning agressiyasini qo'zish uchun emas. Mehnat qilayotgan Milliy gvardiya o'sha qo'lini har 10 minutda xlor bilan yuvib ko'ring. Qanaqa og'ir vaziyat bu. Sovuqda ishlaydi, issiqda ishlaydi. Ya'ni biz bir-birimizni hozir tushunishimiz kerak. Bular aytayotgan detallarni tushunishimiz kerak, lekin blogerlar o'zini YouTube sahifalarida bu kishi ham oxirigacha aytsam maylimi? Oxirigacha aytsam maylimi? Jurnalistlarning hammasiga aytaman. Jurnalistlarga ham, televideniyaga ham shuni aytamanki, hozir biz sinaladigan paytdamiz, millat sinaladigan paytda. Bu joyda agar jipslashilmasa, bu xalq agressiyaga kiradi, vahimaga kiradi, bir-birini yomon ko'rishni boshlaydi. Endi bitta gap bilan parchalanib ketsa qanaqa xalq? Bu muammo bo'lyapti-da, qarang. Xalqi ichida xalq bilib turgan narsa, xalq shu narsani har kuni so'rayapti. Misol, meni milliondan ortiq podpisчигim bor-da, opa. Shu xalq bilan ishlayman men. Murojaatlariga, viloyatlarga, tumanlarga bormagan joyim, qilmagan ishim qolmadi. O'sha karantin davrida ham kerak bo'lsa, o'sha mingdan oshiq odamlarga xayriyalar o'tkazildi, boshqa qildi. Gap u biz xalqqa hozir ichki ishlarga yo sog'liq saqlashga qayrash degan narsa ketayotgani yo'q. Bu yerda asosiy muammo bor. Men o'sha narsani, xalq so'ragan narsasini so'rayman. Nima sababdan 4 million pul to'lash kerak, o'zi puli yo'q, bola chaqasini boqa olmayapti. Nima sababdan 4 million? O'sha narsani nega arzonroq qilsa bo'lmaydimi? Yoki bir marta ogohlantirsa bo'lmaydimi degan narsani beraman. O'zlariga ham beraylik javobga. Ish bor joyda kamchilik bor. Har bir joyda ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Avvalambor ichki ishlarda temir intizom degan narsa bor hozirgi kunda. Agar biz temir intizom bilan ish olib bormagan taqdirimizda
hozirgi kunda karantin bundan battar bo'lib ketishi ham mumkin edi. Endi sizni savolingizga adolatli biz yondashib oddiy bitta Sergeli tumanini oladigan bo'lsak, 1247 fuqaroni shaxsan profilaktik inspektorlar tomonidan maska kiyib yurish qoidalarini buzganligi uchun ularni ogohlantirdik. Bu degani ularga nisbatan har bitta oilaga jarima degani. 1247 ta sifraga qarang. Keyingisi undan tashqari 1785 ta niqob tarqatdik. Taqib yurmaganligi uchun. Sababi haqiqatan ham o'sha oila siz aytmoqchi, sharoiti og'ir. 300 ming, 400 ming jarimani to'lashga imkoniyati yo'q. Biz ham insonmiz, tushunamiz. Taqib olsa, marhamat deb ko'rsatamiz. Birinchi safar ogohlantiramiz. Ikkinchi safar agar haqiqatan ham maskani taqmasdan, ichki ishlar xodimining qonunini talabini bajarmaganligi uchun unga nisbatan qo'shimcha chora ko'rishga majbur bo'lamiz. Biz ham ko'chaga Shuhratjon hozir saqlashdan emasdilar-ku. Yo'q, siz savolingizga oxirigacha men javob beray. Savolim o'zi boshqa edi. Yo'q, hozir endi kelyapman shu savolingizga bir chekkadan etab bilan. Keyingisi biz ularni oldin sabab ularni jazolash emas. Keyingi masala haydovchilarga nisbatan deyapsiz. Buni profilaktik inspektorlar ham qilyapti. Sababi o'sha hududda karantin e'lon qilindi. Avtomobil haydash mumkin emas. Agar u avtomobil bilan chiqib, bir kunda 50 ming so'm pul topaman deb, ertaga qancha insonga ziyon yetkazib qo'yapti. Och qo'yapti uni. Och qolayotgan fuqarolarga nisbatan endi eshiting. Xolodilnigini sotgan, televizorini sotgan. Tuman 4 ta sektorga bo'lingan. Prokuror bor, hokim bor, nalog, ichki ishlar rahbari. Har bitta hududda siz aytgan xonadonlar shakllantirilgan, kam ta'minlangan. Har bitta xonadonga har kun desam yolg'on, haftada 1 marta, 2 marta xabar olinyapti. Kerakli amalli yordami berilyapti. Sababi O'zbekiston hududida hozir och qolgan odam yo'q. Mumkin emas bu narsa. Sababi men Sergeli tumanida 3-sektorda shaxsan borib ko'rdim, kirib tekshirdik xonadonga. Hozir bugungi kunda ham shu tadbir davom etyapti. Shuhrat aka, yana bitta narsada mana shu jarimaga keladigan bo'lsak, bizni xalqimizni hammasini ham demayapman. Ayrimlari karantin qoidasini bugun buzadi, ertaga buzadi, uni ogohlantirib qo'yaversangiz, yana bitta ogohlantirish bilan chiqib ketaman u degan hayol yo'q. Baza degan narsa bor-ku. Misol bitta baza yaratish problema emas. Bitta aytishnik kerak bo'ladi, aytishnik bitta baza yaratib beradi. Mashina keldi, ushaldi. Nomer shuni olinib yozib yuboriladi, sizga bir martalik ogohlantirish berildi. Muhtaram haydovchi, mabodo yana ushaladigan bo'lsangiz, sizga 4 million jarima yoki proviziya 1 yilga rishat qilib yuboramiz. Tamom. Biz uni 2 kun mana yaqindagi karantin joriy qilingandan beri 2 kun davomida shu narsani olib bordik. 2 kun davomida hech kim ma'muriy javobgarligi to'g'risidagi kodeksining 54-moddasiga ko'ra javobgarlikka tortilmadi. Siz aytadigan narsaga keladigan bo'lsak, har bitta odamni mana bugun ogohlantirdim, qanaqadir bir elektronniy narsa joriy qiladigan bo'lsak, bunga vaqt kerak bo'ladi. Sizlar xalqning vakilisizlar, to'g'rimi? Blogerlar, jurnalistlar, taklif beringlar, olib chiqinglar shu narsani. Bu temani men olib chiqaman. Imini mana shu temani baza qilib, baza asosida odamlarni bir martalik ogohlantirish yoki karantindan foydalanib pul qilmasdan 4 milliondan o'sha kambag'al bechorani tushirmasdan pravasini rishat qilib qo'ysin. U karantindan kelayotgan, shtrafdan kelayotgan pulni u inspektorga umuman qizig'i yo'q. Bilaman u narsani. Uni cho'ntagiga tushadigan pul emas. Keyin qiynalganlarga keladigan bo'lsak, biz karantin joriy qilingandan beri Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchiligi qismida issiq tarmoq degan bir loyiha tashkil qildik. Bu narsani men o'zimizning saytimizda imkon qadar yoritishga harakat qildik. Kimdir biror joyda qolib ketgan viloyatlar bilan bog'langan holda ularni o'zini manziliga olib borishdi. Men bu narsani isbot bilan ko'rsatishim mumkin agar sizga qiziqib ko'rsangiz. Endi sektorlar mana bular aytib ko'rdi. Sektorlar bo'yicha profilaktika inspektori o'zini hududida kim shu yordam kerak unga, zarurat kerak, bu narsani hammasi informatsiyasi bor. Rahbariyatga kelib ma'lum qilyapti. Biz hozir shunaqa bo'lib qoldiki, buni tasvirga olib haligi internetga qo'yadigan bo'lsak, jurnalistlar tomonidan bu haligi nima uchun qilinyapti degan bir gap so'z bo'lgani uchun biz u narsani qilmay qo'ydik. Ya'ni xalqqa ma'lum qilishdi. Bu narsa davom etyapti. Agar ras 3-sektorda bo'lsa, kelib murojaat qilsin ichki ishlar bo'limiga. Men shunaqa qiynalib qoldim desa, biz o'zimiz nazoratga olib o'sha odamni ijtimoiy himoya qilishga tayyormiz. Murojaat qilish kerak emas, 102 ga qo'ng'iroq qilsin, ichki ishlar xodimi yetib boradi. Undan tashqari mana boya aytdik-ku, sizning gapingiz to'g'ri. Bir haqiqatan ham menga xuddi shunaqa savol bo'yicha murojaat qildi.
Sababi siz bu narsani boshidan o'tibsizda, kimdir sizga dardini aytgan. Xuddi shunaqa 3-sektorda bizga ham haqiqatan ham sharoit og'ir ekan, ko'chaga chiqqan taksilik uchun olib borgan, jarimaga tortilgan. Bizga ariza bilan murojaat qildi ichki ishlar rahbari nomiga. Biz o'rganib chiqdik, sudga bordik, xatataysi bilan kirgizdik, sudda ogohlantirish qilib berdik. Lekin avtomobili siz aytmoqchi jarima maydonida qoldi. O'sha 4 millionlik jarimasini ogohlantirish bilan biz o'zimiz ichki ishlar rahbari tomonidan xatataysi bilan kirdik. Mana oddiy misol, men bitta kichkina misol qilib beraman. O'zimni begona emas, o'zimni og'aynim. Yonida 300 ming puli bo'lgan, onasi больницада, karantin. Больницаga dori-darmon olib, onasini oldiga borish kerak. Onasi больницадaligi haqida qo'lida spravka bor, qog'ozi bor. Ketyapti, to'xtatishyapti, yozishyapti. Shtrafni yozyapti konkretniy qilib. Uni tiqishib, больницаga ketyapman, dori olib borishim kerak, ko'chada transport yo'q. Men yetib borishim uchun onamga ketyapman desam, o'sha narsaga qaramasdan yozib yuborishdi. O'sha 4 million shtrafini qo'yishdi. Bola 150 ming so'm pul bilan shu 150 mingga dorini olib, telefon qilyapti, o'rtoq deyapti. 150 ming so'm pulim qoldi deyapti. Bu yoqqa endi nima qilaman deyapti. Ertaga deydi, mashinani na olishga pulim bor deydi, na bu yoqda oilamni boqolmayman deydi. Nima qilishim kerak deyapti. Shu to'g'rimi deyapti. Qara, olib chiq mana shu temani deyapti. Juda qoidalar buzilmagan bo'lsa, qanaqadir insoniylik tomonidan ham bir tushuntirish bilan yordam berib yuborish kerakdir degan ma'noda aytayapti-da. To'g'ri kelganiga bosavermaysiz. Ilyos aka bitta narsa aytaydi, jurnalistlar, blogerlar ichida ham mana professionali bor, noprofessionali bor. Blogerlar ichida ham. Bitta video kelib qoladi, Shuhrat aka kimgadir. Uni hech qatdan so'rab o'tirmaydi. Bu rostmi? Chiqarib yuboradi, to'g'rimi? Agar mana ses xodimi deymiz, xalq tili bilan aytganda, ses xodimi yoki ichki ishlar xodimi o'sha narsaga chora ko'rmasa, yonidagi odam ko'radi o'sha narsani. Ko'rib turib videoga olib chiqaradi, mana ichki ishlar hozir deydi, porasini oldida deydi. Qo'yib yuboryapti deydi. Bu tomoni ham borda. Unga xizmat vazifasi degan yuklatilgan narsa bor. Sizni главный redaktoringiz chaqirib, Ilyos Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosaridan intervyu yozasan desa, siz o'sha narsani qilasiz-ku, to'g'rimi? Bu yerda ham xuddi shu narsa ketib qoladi. Chora ko'rmasa ham nimadir chiqyapti. Chora ko'rsa ham nimadir chiqyapti-da, tushunyapsizmi? Lekin eng asosiysi pandemiya davrida ichki ishlarni ham mudofaa, milliy gvardiya, sanitariya, sog'liqni saqlash, shifokorlar, bank xodimlari, xullas mana shu og'ir vaziyatda o'z ishiga fidokorona mehnat qilayotganlarni aholi bilyapti, tushunyapti. Biz bu mavzuga hali yana qaytamiz. Barchangizga tashrif uchun rahmat. Nasib qilsa, bu mavzuda hali yana gaplashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat katta. Dunyo tan olgan moliyaviy bilimlar o'yinini o'ynang. Batafsil www.booknomi.uz. 10 yildan ortiq ishonch belgisi. New Build, yangi hayot maskani.